Namzadım Züleyma Bomas Rahmatullayev Nuruddin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, hurmatli nomzod. Bizani eshityapsizmi? Yaxshi eshitilmayapsiz. Yo'q, eshitilmayapsiz. Pas kelib tog'aziz. Ishlayapsizmi bizani? Ha, ishlayapman. Mana hozir sizlarga eshitilyaptimi? Ha, mana shunaqa gapiring iltimos, xo'p. Assalomu alaykum, hurmatli nomzod. Assalomu alaykum, hammaga. Hallo. Assalomu alaykum, olamlar hammaga. Mana sizga rahmat qilyapman. Hurmatli nomzod, siz e'lon bo'yicha xizmatlar sohasini rivojlantirish departamenti transport xizmatlari rivojlantirish bo'limi bosh mutaxassisi vakant lavozimiga qo'yilgan talablarga ko'ra ikkita bosqichdan o'tib, 3-chi bosqich, ya'ni suhbatga taklif qilinganingiz bilan avvalambor tabriklayman. Hurmatli nomzod, siz 3-chi bosqichda shaxsiy kabinetingizga yuborilgan ma'lumotlarga ko'ra uchta mavzudan bittasini tanlab prezentatsiya qilib berishingiz kerak edi. Bundan xabardorsiz. Xo'p, yana shunisiga ta'kidlashimiz kerakki, bizning suhbatimiz yozib boriladi. Hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 6-iyuldagi korrupsiyaga qarshi kurashish faoliyatini samarali tashkil etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 5177 qaroriga muvofiq 2021-yil 1-sentabrdan boshlab davlat hokimiyati va boshqaruv organlariga ishga qabul qilishni ochiq tanlov asosida amalga oshirish hamda tanlov doirasida o'tkaziladigan sinov tadbirlarini internet tarmog'i orqali to'g'ridan to'g'ri uzatish nazarda tutilgan. Shuni inobatga olib, siz bilan hozir yozib borilayotgan suhbatimiz vazirlikning rasmiy YouTube kanaliga joylashtirishga rozilik bildirasizmi? Rozilik bildiraman. Bo'lmasa, unda sizni komissiya a'zolari bilan tanishtiraman. Komissiya a'zolarimiz xizmatlar sohasini rivojlantirish departamenti direktori Ahmedov Sattorbek Anvarovich qatnashyaptilar. Transport xizmatlarini rivojlantirish bo'limi boshlig'i Sharipov Shahobiddin Vahobjonovich qatnashyaptilar. Inson resurslari va xodimlar salohiyatini rivojlantirish departamenti direktori o'rinbosari, xodimlar bilan ishlash bo'limi boshlig'i Dumanov Shuhratali G'ulomjonovich qatnashyaptilar. Yuridik departamenti direktori o'rinbosari, huquqiy ta'minot bo'limi boshlig'i vazifasini vaqtincha bajaruvchisi Quychiyev Suhrob Qurbonnazarovich hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi kadrlar ma'muriyatchiligi departamenti bosh inspektori Tagayev Kamol Kamilovich qatnashyaptilar. Inson resurslari va xodimlar salohiyatini rivojlantirish departamenti inson resurslari va kadrlar salohiyatini rivojlantirish bo'limi boshlig'i Melibayeva Gulnora Achilovna hamda shu bo'limni bosh mutaxassisi Ruzuqulova Aqida Baxtiyorovna qatnashyaptilar. Prezentatsiyaga tayyormisiz? Boshlaymizmi? Tayyorman. Ovozim eshitilishi yaxshi bo'ldimi? Ovozingiz iltimos, boy mikrofonni qo'ydingizmi? Mana bunaqa ovozga o'sha yaqinroq qo'yib gapiring, bizga past eshitilyapti. Hali ham pastda bo'lmasa. Na. Qorong'i. Endi hech qanaqa normalmi? Ha. Ha, bo'lmasa. Boshlashingiz mumkin. Sarmestni transportlar. Yə
Assalomu alaykum avvalambor hammaga yana bir bor. Mani ismim Rahmatullayev Nuriddin, Innovatsion rivojlanish vazirligi innovatsiyalarga va innovatsiya investitsion jalb qilish boshqarmasi. Ovoz juda past eshitilyapti. Juda past eshitilyapti. Endi qanaqa, endi yaxshimi? Yo'q, past baribir. Yuz past ekan. Hurmatli nomzod, biz sizni ogohlantirganmiz, internet yaxshi bo'lishi kerak deb. Vaqt belgilangan sizga reglament bo'yicha. Bo'ldi, bo'ldi. Eshitilsi ya. Maqlamiz boshqalar ulaymizmi? Haqida ham boshqani men nomzodni ulab turing, bular to'g'rilab tursinlar, vaqt ketyapti-ku. Samizinovich Shayana Rahmatullayev qo'shyapman. Bitta nomzod qolgan shakli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli nomzod. Assalomu alaykum. Texnik nimalaringizni tuzatdingizmi? Suhbatimizni davom ettiramizmi? Aha, suhbatimizni davom ettiramiz. Demak, sizga 3 ta mavzu berilgan, bitta mavzu tanlab taqdimot tayyorlagansiz. Marhamat, hozir komissiya a'zolari bilan tanishsiz, o'sha suhbat shartlari bilan tanishsiz. Marhamat, boshlovring, 10 daqiqa vaqt beramiz. Sizga yana bitta imkoniyat berdik. Rahmat katta. Marhamat. Avvalambor, kelib chiqqan noqulaylik uchun hammadan uzr so'rayman. Mening ismim Rahmatullayev Nuriddin. Innovatsiya rivojlanish vazirligi ilm fan va innovatsiyalarga investitsiya jalb qilish boshqarmasida ishlayman. Bugun shahar hududlarida jamoat transportini rivojlantirish mavzusi bo'yicha qisqachagina prezentatsiya qilib bermoqchiman. Kelinglar, hozir mana eshitib bosib olsak. Bu slaytimiz qisqachagina bunday rejamni tanishtirib o'taman. Ya'ni bizlar hozir ushbu prezentatsiyada muammolar, vazifalar, takliflar, statistik ma'lumot, savol-javob va xorij tajribasi haqida tanishamiz. Masalani o'zgartirdim, ko'rinishini, boshlanishini. Kelinglar, ya'ni boshladik. Urbanizatsiya jarayonining jadallashuvi, megapolis shaharlarining ko'payishi, aholi sonining o'sishi natijasida jamoat transportiga bo'lgan talab va ehtiyoj kun sayin oshib bormoqda. O'z navbatda jamoat transporti xizmat sifatini oshirish, madaniyatni yuksaltirish uni bugungi davrda sharoitga moslashtirishni taqozo etadi. Prezidentning soha mutaxassislari oldiga jamoat transporti turidan isloh qilish, mamlakatimizning tuman va shaharlari jamoat transporti rivojlantirish hududlariga hududlarning bo'lgan ehtiyojini qondirish, transport infratuzilmasini tashkil etish, transport logistika masalalarini ilmiy jihatda yondashish, xorijiy tajribani o'rganish va zamonaviy kadrlarni tayyorlash vazifasini qo'ygan. Ana shunda vazifalardan kelib chiqib ushbu bugungi prezentatsiyamiz shahar hududlarida jamoat transportining bugungi holati, xalqaro tajriba, sohadagi mavjud muammo va takliflar, amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar to'g'risida bo'ladi. Avvalambor kelinglar, ana shu iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligining rasmiy veb-saytida 2021 yil yarim yillik uchun O'zbekiston Respublikasi iqtisodiyoti va rivojlanishining tendensiyalari sharhiga qisqacha bir nazar tashlasak, unda ko'rib turishimiz mumkinki, transport xizmatlarini tiklanish natijasida ushbu sohada o'tgan yil mos davriga nisbatan 12.3% o'sish kuzatilgan. Jumladan yo'lovchi tashish sohasida 6 oyda jami 2.7 milliard yo'lovchi tashilgan bo'lsa, shunda avtomobil transportida 2.6 milliard yo'lovchi, temir yo'l transportida o'tgan yilga nisbatan 4% kam, havo transportida 1.1 million yo'lovchi, metropolitenda esa 2.0 yo'lovchilar soni 2.4 baravarga oshgan. Yuk tashish sohasini oladigan bo'lsak, yuk tashish sohasida jami tashilgan yuklar miqdori 676.2 million tonna tashkil etgan bo'lsa, shunda avtomobil transporti 605.6 million tonna, temir yo'l transportida o'tgan yilga nisbatan
3.5% ga ko'p, havo transportiga 2.8 ming tonna yuklar tashilganini ko'rishingiz mumkin. Endi sohada mavjud muammolarga to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent davlat transport universiteti dotsenti Hisobxonlar nomzodi Tuyg'un Qodirov tomonidan o'tkazilgan tahlil natijalariga ko'ra, jamoat transportidan samarali foydalanish bilan bog'liq bo'lgan qator muammolar mavjud. Yechim kutayotgan qator muammolar mavjud. Jumladan, aholiga xizmat ko'rsatuvchi transport vositalari parkini yangilash va ularni foydalanish darajasini oshirish, yo'lovchi tashish xarajatlari va avtomobillarni ishlatish ko'rsatkichlarini o'rtasidagi oqlanish mutanosibligini o'rnatish, jamoat transportidan foydalanish tariflarining asosiy o'sib ketishiga yo'l qo'ymaslik, mana shular muhim muammolardan biri hisoblanadi. Shuningdek, respublikamizda vazifalarga to'xtaladigan bo'lsak, respublikamiz aholi soni ortishi, ular asosida istiqomat qiluvchi katta kichik punktlar, aholi punktlar tobora ko'payib bormoqda va oldimizda aholi punktlari va tuman va shahar markazlaridan bog'lovchi yangi yo'nalishlarni tashkil etish, yo'nalishlarda yo'lovchi oqimi va ekspertlar sharoitiga mos harakat tarkibini shakllantirish, yo'lovchilarga yanada qulayliklar yaratish, tashish va texnik xizmat ko'rsatish jarayonlarini hamroh bo'lish, tezkor axborot tizimini shakllantirish, aholini belgilangan yo'nalishlarda yo'l infratuzilma obyektlarini ta'minlanganlik darajasini oshirish hamda yo'lovchi transport xizmati ko'rsatuvchi xodimlarning malakasini oshirish muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Shuningdek, ushbu sohani yanada yaxshilash uchun takliflar qismiga keladigan bo'lsak, mumkinda shu ilg'or mamlakatlar tajribasidan kelib chiqib, ya'ni yirik shaharlar ularning aglo meriyasi, chekka aholi punktlari, tuman markazlari bilan bog'lovchi jamoat transport yo'nalishlarini ochishda davlat xususiy sheriklik amaliyotini joriy etish tavsiya etiladi. Masalan, tumanlar bilan shaharlar markazini bog'lovchi yo'nalishlarni ochishda harakat tarkibini xarid qilish, yo'nalish bekatlari va boshqa infratuzilma obyektlarini ishga tushirish, ularni axborot ekranlari bilan jihozlash, kichik biznes vakillariga yana bir ma'lum imtiyozlar orqali sharoit yaratib berish orqali berish yo'lovchilar o'z vaqtida va sifatli transport xizmati ko'rsatish imkoniyatini yaratadi. Shuningdek, agar yana shu sohada xorij tajribasini o'rganadigan bo'lsak, texnika fanlari falsafa doktori Botir Abdullayev tomonidan o'rganish natijasida quyidagilar ma'lum bo'lgan, ya'ni yirik shaharlarda transport oqimi yuqori bo'lishi hisobiga tirbandlik vujudga keladi. Bu esa avtobuslarning belgilangan qatnov jadvalidan chiqib ketishiga, harakat intervalining buzilishiga, bekatlarda yo'lovchilarning qolib ketishiga sabab bo'ladi. Bunday holatda tabiiy shu rivojlangan davlatlar tajribasini o'rganish kerak. Misol sifatida o'sha yirik shaharlardan biri mana Braziliyaning Curitiba, Turkiyaning Istanbul, Manhattanning AQSh Manhattan shaharlarda qo'llanilgan ya'ni rapid bus transit, tez yo'lovchi avtobus tranziti tajribani ko'rishimiz mumkin. Bu tajriba o'zimizdan qo'llangan, xususan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Toshkent shahri yo'lovchi transport tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida 2020 yil 16-martdagi 157 son qarori muvofiq Toshkent shahrining Farg'ona yo'li ko'chasida tergov tezkor avtobus qatnovi tashkil etish maqsadida tajriba tariqasida maxsus yo'lak BRT'ni amalga oshirish yuzasidan eng yaxshi takliflarni tanlab olish, 20 ta elektrobus va ularni quvvatlash uskunalarini xarid qilish belgilangan. Ushbu tizimning qulayliklaridan biri afzalliklar jihatlari mavjud, ya'ni birinchi avtobus alohida yo'nalishda harakatlanadi, tirband holat yuzaga kelmaydi. Ikkinchi haydovchi yo'lkira to'plash uchun chalg'imaydi, chunki yo'lkira oldindan amalga oshiradi. Yo'lovchi unga bekatdan turniket orqali chiqadi. Shuningdek, BRT tizimini qo'llash jamoat transporti jozibadorligini, ish samaradorligini, ishonchliligini oshiradi. Transport tirbandligi, shovqin, atrof muhitga chiqariladigan zaharli gazlar miqdorini, yonilg'i sarfini kamaytiradi. Ammo shuni aytib o'tish ham kerakki, ushbu BRT tizimining o'ziga yarasha kamchiliklari ham bor. Ya'ni shaharning barcha ko'chalariga bu tizimni qo'llab bo'lmaydi. Mazkur tizimni qo'llashda yo'lning qatnov qismining kengligini, undagi transport vositalari harakat jadalligini, vujudga kelishi mumkin bo'lgan transport tirbandligi, yo'lovchilar oqimi kabi ko'rsatkichlar omillarini hisobga olish kerak. BRT tizimi yo'lovchilar va transport vositalari piyodalar va oqimi harakat yo'nalishi jadalligi tezligi ta'sir ko'rsatadigan darajada u yirik loyiha hisoblanadi. Shu bois markaz tizimi shaharning qolgan barcha
jamoat transport ish bilan muvofiqlashtirish zarur bo'ladi. Shuningdek, yana bitta men xorij tajribasidan tavsiya tariqasida keltirgan bo'lardim. Dunyoning ko'pchilik rivojlangan davlatlarida o'sha transport tirbandligi vujudga kelishi sababli aholi velotransport xizmatidan foydalanadi. O'sha velotransport xizmatini ham, ya'ni velotransport yo'lakchalarini alohida shaharlarda yo'lga qo'yish birinchidan shahar aholisi sog'lig'iga ancha foyda keltiradi. Shuningdek, transport tirbandligini ancha shaharni kamaytiradi. Ya'ni misol qilib aytadigan bo'lsak, o'sha xorijda velotransport bo'yicha alohida infratuzilma mavjud. Shularni tavsiya qilib aytaman xulosa tariqasida. Ya'ni muxtasar qilib aytadigan bo'lsak, shahar hududlari jamoat transportini rivojlantirish keng qamrovli masala. Uni bir vaqtning o'zida ham ilmiy, ham amaliy jihatdan yondash talab etiladi shu masalaga. Va shu mana shu prezentatsiyada keltirilgan tavsiyalarni amaliyotda qo'llash maqsad muvofiq deb hisoblanadi. Agar savollaringiz bo'lsa, marhamat, men tayyorman javob berishga. Qisqacha shunday iborat. Nuriddin aka, rahmat katta. Marhamat. Jamoat transportini ancha o'rganganingiz bilinib turibdi. Shu o'rinda savolim bor edi. Mana Toshkent misolida nima qilibsiz, o'rganibsiz? Demak, bu yerda prezentatsiyada ham shu ko'proq Toshkentga to'g'ri keladigan loyihalarni aytib o'tdingiz. Endi shu umuman olganda Toshkentda jamoat transporti har 10 mingta aholiga necha donani tashkil etadi bizda, ya'ni Toshkentda va boshqa rivojlangan davlatlarda nechtan to'g'ri keladi? Hozirgi avtobuslar soni bizda yetarlimi, yetarli emasmi? Shunga qisqacha javob bersiz. Endi bu statistik ma'lumotlar hozir menda mavjud emas, to'g'risi bu narsani topa olmadim. Agar bo'lganda bu narsalarni ko'rib qo'ygan bo'lardim. Qancha aholi jon boshiga qancha avtobus to'g'ri kelishini. Lekin men mana 2 oy mobaynda o'zimning transportimni sotib, jamoat transportidan foydalanib ko'rdim. Hozir men metrodan foydalanaman. Avtobusdan foydalanaman. Mana shaxsiy fikrim, kecha o'ylab ko'rdim, metro tushganda, masalan, men Yerevan metrodan tushganimda juda ham studentlar ko'pligini ko'rdim. Aholi juda ham ko'p metroda. Ertalab ham shunaqa tiqilinch keladi. Men maslahat berardim, o'sha avtobus yoki metrolarni jamoat transportlarini kelish intervallarini sun'iy intellekt yordamida tahlil qilishni maslahat berardim. Chunki bizda hozir hammada avto kartalari bor. Siz ma'lumotlarni avto kartalar orqali o'sha kirib chiqishni integratsiya qilish orqali o'sha sun'iy intellektni tahlil qilib, yanada ham bor bizda imkoniyatlardan samaraliroq foydalanish mumkin. Bor avtobuslar, to'g'ri inovatsiya qo'shimcha avtobuslarni xarid qilish, yangi metrolarni xarid qilish byudjetga qimmatga tushadi va bu mablag' talab qiladigan loyiha hisoblanadi. Ungacha, ya'ni uni sotib olib kelgungacha ancha vaqt ketadi. Shu vaqt mobaynida mavjud bizda bor resurslardan samarali foydalanish kerak. Mening fikrim, sun'iy intellektni mana shu aholini transportdan foydalanish sohasiga qo'llab ko'rish kerak. Qaysi yo'nalishlarda, qaysi vaqtda qancha yo'lovchi mana shu yo'nalish transportidan foydalanadi? Tushunarli, rahmat. Savolimga to'g'ri javob ololmadim, lekin siz o'zingizni takliflaringizni, fikrlaringizni eshitdim. Endi prezidentimizni Surxondaryoga 1-2 iyul kunlari, iyun kunlari tashrifi doirasida shu asr loyihasi deb bir loyihaga ta'rif bergan edi. Shu qaysi loyiha? Transportga bog'liq. Asr loyihasi. Bu asr loyihasi adashmasam yuk tashish bilan bog'liq bo'lishi kerak. Temir yo'l bilan o'sha Termiz qaysidir mamlakat bilan bog'lanadigan transport yo'li edi, hozir aniq esimda yo'q, lekin yuk tashish bilan bog'liqligini aniq bilaman. To'g'ri, qisman to'g'ri aytdingiz, qisman.
Endi transport bilan bog'lab umuman transportni transit salohiyatini oshirish, logistikani salohiyatini oshirish bilan transportga bog'liq prezident qarorini bironta oxirgi qarorini bilasizmi? Transport salohiyatini oshirish bo'yicha oxirgi qaror e'tibor qiling, oxirgisi. Oxirgi yaqinda o'qidim-da. Uni eslamas ekanman. Yaxshi, mana agar qiziqishingiz bo'lsa, bir internetni ko'rib olasiz. Bu menda qisqa vaqt bo'lib qoldi, to'g'risini aytsam, boshqa imtihonlarga tayyorgarlik uchun shuncha qisqa vaqtcha imkon bor, lekin tayyorlab qolgan narsani o'qish mumkinligi. Yana bitta oxirgi savolim, multimodal tashuvlar deganda nima tushunasiz? Multimodal degani, multi degani har xil turdagi yuklarni tashuvlarni, ya'ni har xil turdagi yuk tashuvlarni tushunaman. Multimodal ya'ni yani nima bo'lishi mumkin? Multimodal shu mana bu avtomobillarda tashish, temir yo'llarda tashish, multimodal har xil turdagi xizmat turlarini ko'rsatish multimodal deb atalsak kerak. Demak, bitta yukda har xil transport vositalari yordamida manzilga yetkazish. Bo'ldi, rahmat. Bo'ldi, men savolim yo'q. Rahmat, Sattorbek Anvarovich. Marhamat, yana kimda savollar bor? Komissiya a'zolari. Rahmat. Nuriddin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat prezentatsiya uchun. Ingliz tilida savol bersam maylimi? Qarshimasmisiz? Mayli, qarshimasman. Salga tilimni bar ingliz tilim o'zbekchaga moslashtirib olish kerak. Shunga salom bo'lsin. Oddiy uzr so'rayman. Okay. What is the difference between inter-industry trade and intra-industry trade? Inter and intra. Well, I know, you know, I can express my ideas in English, you know, in better way. But the things you have asked from me right now, I should say that I don't know exactly the definition, intra okay. And intra trade. I know it's a trade, it's usually made between two countries. But what is the difference between intra and intra? Inter and intra. Yeah. Okay, my second question. How can we measure income inequality? Income inequality. Income inequality. Ah, income inequality. How can we measure income inequality? I mean, daromadli tengsizlikni. There should be some kind of index which measures this income inequality. Gini index, I think, which measures the amount of money collected, that has been collected by rich people compared to the people, poor people. Gini index, as far as I remember. Can you explain in detail? Well, Gini index means the amount of money collected in one place. I mean distribution of money from the poor to the rich. For example, more part of money is distributed to the rich people rather than to poor people. It's called Gini index, and it's income inequality, I think. Okay. What is opportunity cost? Well,
Opportunity cost. Opportunity cost, yes. Well, opportunity cost, opportunity cost, you know what? I was prepared for transportation only. I exactly don't remember what is opportunity cost. It's, I know that opportunity cost means that you have a choice to do, choose another cost, another product. I don't know exactly the definition, I may say. E'lon bilan tanishgansan Nuriddin aka? Ha, tanishganman, tanishganman. Ha, o'sha yerda yozilgan iqtisodiy bilimlar. Ha, endi men buni ingliz tilini bilishi deb yozilgan. Bilaman, bilaman, ingliz tilida ma'lumot, jahon savdo tashkilotida hamkorlik qilib ishlash kerak ekan degan joylari bor ekan. Endi to'g'risi bu narsani qaytarmagandi, bu mana bu avvalam bor. Uzr so'rayman, men bor. Lekin ingliz tilini to'liq bilaman. Semestr bitirganman. Bunda ma'lumot yo'q. Ha, terminologiyani masalasi keladigan bo'lsak, endi sohada bir qaytarish bilan hamma narsa ishga keladi, menimcha. Yo, bu bazaviy bilimlar, ruho so'raganlar, iqtisodiyot deydi. Hali, Gulnora opa savolim yo'q. Rahmat, Shohiddin Bobjonovich. Marhamat, yana kimda savollar bor? Savollar yeterli. Nuriddin Islomiddinovich, bizani bergan savollarimizga, umuman suhbat jarayonimizga e'tirozlaringiz yo'qmi? Bo'ladi, e'tirozim yo'q, hech qanaqasi. Rahmat. Unda suhbatimiz o'z yakuniga yetdi. Sizga omad tilaymiz. Demak, suhbat natijalari kabinetingizda ko'rinadi yoki siz bilan ulanishadi. Sizga omad tilaymiz. Rahmat suhbatda qatnashganingiz uchun. Rahmat.